yo'qmi qarzdorlik bor <laughs> shekilli ikki ming o'n to'qqizinchi yildan buyon <laughs> ichimlik suvi uchun to'lovlarni amalga oshirishmagan yoki <laughs> uyida ochmaydi eshikni yoki ochsa ham men egasi emasman boy xonadonlarga boryapmiz uch million besh milliongacha qarzi bor <laughs> televideniya borguncha uni ololmaysizlarmi qarzni iste'mol qildimi to'lab qo'ysin suvni pulini o'sha qishloqlarda ariqni suvini borku o'zga tintuq ichayotganlar borda biz yarmini olib ketib yarmini olib emas ketolmau ayrim murojaatlarni ko'rib kishini ensasi qotadi ham assalomu alaykum oramizdagi odamlar tok shousi efirda chiroq yo'qmi qarzdorlik bor shekilli yo'q bizda qarzdorlik yo'q anglaganingizdek bugun mavzu aynan shu haqda kommunal xizmatlardan bosh tortayotganlar boshladik kundalik <tığlar> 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 hayotimizni balki jamiyatimiz taraqqiyotini ham iqtisodiyotning qon tomiri bo'lmish energetika tizimisiz tasavvur qila olmaymiz ushbu tizimda ta'minotchi korxonalar iste'molchining mas'uliyati hamda javobgarlikni kuchaytirish to'lov intizomiga qat'iy amal qilishni ta'minlash borasida qilinayotgan ishlar haqida ma'lumot olish uchun studiyamizga bir qancha ekspertlarimizni mutaxassislarimizni taklif etganmiz kutib oling energetika vazirligining elektr energiyasi tarmog'ini isloq qilish bo'yicha loyiha ofisi direktori o'rinbosari bahrombek umarbekov hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati elektr tarmoqlaridan foydalanish boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari bahodir qodirov hamda hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati boshqarma boshlig'i bahodir aka Bahobovlarni studiyaga taklif etamiz marhamat ushbu tizimda aholi <im> xonadonlariga <im> aqlli <im> hisoblagichlar <im> o'rnatilgandan buyon to'lovlar o'z vaqtida amalga oshirilib borilyapti hozirgi kunda respublikamiz bo'yicha uch millionga yaqin xonadonlar ushbu aqlli gaz hisoblagichlar bilan to'liq ta'minlanib foydalanishda turibdi bu nimani bermoqda ya'ni iste'molchi o'zi sarf qilgan tabiiy gaz hajmini o'zi real holatda onlayn holatda ko'rib turadi sms yuboramiz biz tashkilotimiz tomonidan ya'ni hurmatli mijoz sizni ikki kunlik to'lov miqdoringiz qoldi iste'molchi o'zi bilgan holda borib to'lovni amalga oshiradi va tabiiy gazdan foydalanadi arzimagan kichik iste'molni ham his qila oladigan ya'ni aniqlik sinfi yuqori bo'lgan o'lchagich hisoblanadi hisoblagichlar o'rnatilgandan keyin askuya tizimiga ya'ni elektr energiya iste'molini nazorat qilish hamda hisoblabga olish hammasi avtomatik tarzda amalga oshiriladigan tizimga o'rnatildi buni natijasida albatta mana iste'molda yo'l qo'yiladigan turli xil noqonuniy harakatlar oldi olindi endi mana hozir siz plyuslar tomonidan gapirdingiz yaxshi tomonlarni aytib o'tdingiz yandi o'ziga yarasha minus tomonlari ham bo'lsa kerak shu qatorda qonun buzarliklar ham aniqlanmoqdami yoki yo'q? albatta birgina gaz ta'minoti sohasini oladigan bo'lsak shu davrga qadar 1612 ta noqonuniy holat aniqlangan ya'ni 38 million kub gaz hajmlarini istemoli noqonuniy holatga yo'l qo'yilgan ya'ni bu narsani huquqni muhofaza qiluvchi organlar o'zimizni hamkasblar bilan birgalikda aniqladik bu qariyb summasi o'ttiz olti milliard so'mni tashkil qiladi va ushbu aniqlangan holatlar yuzasidan joylardagi huquqni muhofaza qilish organlariga hujjatlarni rasmiylashtirib undirish choralari ko'rilmoqda bir <laughs> narsani aytib o'tish juda joiz o'zbekistonda aholiga sotiladigan elektr quvvati aholi uchun o'rnatilgan elektr quvvati yoki gaz uchun o'rnatilgan tariflar subsidiyalashadi ularga tariflar ataylabdan pasaytirib berilgandi lekin biz kuzatgan ahvol katta miqdordagi elektr quvvati boshqa maqsadlarda qo'llanilayotgani va hech qanday bir ijtimoiy muhofazaga muhtoj bo'lmagan aholi qatlamlari tomonidan eng ko'p iste'mol qilinayotgani ma'lum bo'ldi shuning uchun hozirda hukumat tomonidan shu subsidiyalashni sal to'g'irlab qo'yish ustida fikr mavjud bu ma'lum bir miqdorda ijtimoiy iste'mol me'yori o'rnatish elektr quvvatida ikki yuz kilovatt gazda bir oyga besh yuz kubo metrgacha ijtimoiy me'yor hisobida qo'yiladida agar undan oshib ketsak va mana shu miqdorda tarif subsidiyalanadi undan oshgan qismiga har bir oshgan birlikka o'sha energiya resursini yetkazib berishga ketgan xarajatlar to'liq qoplanadigan tarif belgilanadi mamlakatimizda aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash borasida <laughs> ishlar ko'lami tobora kengayib bormoqda buni natijasida esa hattoki yigirma o'ttiz yildan buyon obi hayot yetib bormagan hududlarga ham suv keltirib yurtdoshlarimiz turmush sharoiti yaxshilanishiga erishmoqdalar albatta ammo bu borada ham iste'molchilik madaniyati borasida muammolar mavjud desak mubolag'a bo'lmaydi demak e'tiboringizni lavhamizga qaratishingizni so'raymiz marhamat suv bu obi hayot tiriklik manbai poklik musaffolik ramzidir afsuski bugungi kunda oramizda insoniyatga ne'mat qilib berilgan obi hayotni isrof qilayotgan bu bebaho boyligimizga ko'r ko'rona beparvo munosabatda bo'layotgan odamlar ham bor uyimizdagi jomrakdan oqib turgan suv qancha masofalarni bosib o'tgani buning uchun davlat byudjetidan milliardlab mablag' sarflangani haqida hech o'ylab ko'rganmisiz ichimlik suvini markazlashgan tizimlar orqali aholiga uzluksiz va sifatli qilib yetkazib berish ko'p mashaqqat mehnat va xarajat talab etadi shuning uchun ham suv uchun to'lovni o'z vaqtida to'lab borishni unutmaslik kerak ammo ayrim yurtdoshlarimiz to'lovlarni vaqtida amalga oshirishga e'tiborsizlik bilan qarab kelmoqda buning natijasida esa millionlab qarzdorliklar vujudga kelgan uy joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligi huzuridagi ichimlik suvidan foydalanishni nazorat qilish inspeksiyasi hamda toshkent shahar suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyat mas'ul xodimlari bilan birgalikda ichimlik suvidan millionlab qarzdorligi bo'lgan fuqarolarning xonadonlariga bordik biz yunusobod tumanidagi sohibkor 4 tor ko'chasi 25 xonadonga keldik ushbu xonadon egalari 2019 yildan buyon ichimlik suvi uchun to'lovlarni amalga oshirishmagan mana bu ko'rib turganingiz yangi qurilayotgan hashamatli uylar ham ushbu xonadon egalariga tegishli bo'lib ularning sakkiz milliondan oshiq qarzdorligi mavjud bu xonadonga necha marotaba qarzdorlik bo'yicha kelgansizlar ikki ming o'n to'qqizinchi yil oktabr oyidan beri inspektorimiz kelib ogohlantirib keladilar har qanday ogohlantirishga qaramasdan xonadon ichimlik suvi uchun to'lovlarni amalga oshirishmayapti bilishimizcha bundan tashqari mana bu yangi qurilayotgan hashamatli xonadonlar ham ushbu xonadon egalariga tegishli ekan bu uylarda qancha qarzdorlik mavjud ha bu xonadonlarni ham shu uy egalari qurishmoqda bu xonadondi sohikor to'rtinchi tor yigirma yettinchi xonadon bu xonadonda ham olti milliondan oshiq qarzdorlik mavjud bu xonadonga ham ogohlantirish berilishiga qaramasdan o'tgan pul to'lanmayapti xonadon egalari bilan bog'lanish mavjud bo'lmagan bu xonadonda faqat yoshi katta onaxonimiz chiqqadilar uy egalari topish iloji bo'lmaganligi uchun hech qanday bu xonadonga kirishga sharoitlar bo'lmagan ushbu xonadonda faqatgina keksa ayol borligi sababli xonadonning boshqa egalari bilan telefon orqali bog'lanib ko'rishga harakat qilamiz assalomu alaykum assalomu alaykum bizlaga toshkent shahar suv ta'minotidan ma'lumot berishgan sizlarga tegishli bo'lgan sohibkor yigirma besh va sohibkor yigirma yettinchi uylarda ikki ming o'n to'qqizinchi yildan beri sakkiz milliondan oshiq qarzdor yig'ilib qolgan to'lov amalga oshirilmagan ekan kelib bir bizlar bilan gaplashib hisobotlarni ko'rasizmi yigirma besh yigirma yettinchi uy o'n to'qqizinchi yildan beri ha o'n to'qqizinchi yildan beri to'lov amalga oshirilmagan oizmi oka manga лицовой shotlarni hozir nazoratchiga beraman nazoratchi siz bilan bog'lanadi лицвой o'sha hisob raqamlaringizni beradi siz demak to'lov amalga oshiribomisiz to'g'rimi дa shunaqa sohibkor ko'chasida joylashgan mana bu xonadonning ham ichimlik suvidan katta qarzdorligi mavjud mas'ul xodimlar hashamatli xonadon darvozasini uzoq taqillatishdi qo'ng'iroqni bosishdi ammo ichkaridan hech qanday javob bo'lmadi yunusobod tumani sohibkor ko'chasi ikkinchi tor o'n birinchi xonadonga kelib qarzdorlik bo'yicha uyni taqillatganimizda uy egalari bilan uchrashishni iloji bo'lmadi mana necha yildan beri qarzdorlik mavjud so'ndirish uy egalari tomonidan amalga oshirilmayapti ikkinchi tor sohio o'n birinchi xonadonni mahkamovaga tegishli bo'lib hozirgi kunda bu xonadonda uch million oltmish to'rt ming qarzdorlik mavjud oxirgi to'lov bu xonadonda ikki ming o'n to'qqizinchi yil o'ttizinchi noyabr kunida amalga oshirilgan necha marotaba murojaat qilgansiz bu xonadonga ko'p paytda kelganda uyda uy egalari bo'lishmaydi ijarachilar yashashadi uy egasi bilan bir marta bog'langanman shunda ham ancha yillik qarzdorligini yopib berishgan o'sha paytda ham ikki yarim million qarzdor bo'lgandan keyin amalga oshirishgan xonadon egasini mahkamovani o'zi hech qachon ko'rmaganman faqat shu ijarachilar orqali to'lovni amalga oshirishgan shuningdek sohibkor ikkinchi tor ko'chada joylashgan hujjatsiz xonadonga hech qanday shartnomasiz o'zboshimchalik bilan ichimlik suvi ulab olingan mas'ul xodimlar tomonidan xonadonga tegishli bo'lgan quduq ochilganida esa ro'yxatdan o'tkazilmagan hisoblagich o'rnatilganligi ham aniqlandi natijada xonadon ichimlik suvi tarmog'idan uzilib hisoblagichga tamg'a bosildi biz ichimlik suvidan qarzdorlik bo'yicha navbatdagi manzilga yetib kelganimizda to'g'risi juda ham hayron qoldik chunki ko'rib turganingizdek o'ta hashamatli bo'lgan mana shunday uy egalarini ichimlik suvidan qarzi bo'lish odamni hayratlantiradi aytingchi ushbu xonadonning ichimlik suvidan qarzdorlik miqdori qanchani tashkil etadi hozirgi kunda ushbu xonadonning qarzdorligi oxirgi yili yigirmanchi yil to'langan hozirgi shu kungacha onlayn qarzdorligi sakkiz million uch yuz ellik olti ming besh yuz sakson olti so'm xonadon egalari bilan gaplashganmisiz gaplashganmiz bir ikki murojaat qilganmiz o'zlari ham kelganlar qarzdorlikni eski egasiga deyishyapti mani qarzim yo'q deyishyapti bu xonadon bilan eski egasi oldi sotdi qilgan oldi da eski egasi borib qarzdorligini to'lagan notarius onlayn orqali bizaga kelib tushgan dokument asosida qayta hisoblash chiqqani sabab hozirgi kunda shu qarzdorlikni bu yangi egasi man to'lamayman degan anaqada turibdilar qonun bo'yicha kim to'lashi kerak qonun bo'yicha agar eski egasidan qarzdorlik qolgan bo'lsa oldi soti shartnomasida punktlarda ko'rsatib qo'yilgan yangi egasi qarzdorlikni to'lab beradigan joyi borichimlik suvidan foydalanishni nazorat qilish inspeksiyasi toshkent shahar hududiy inspeksiyasi inspektori abrorxo'ja ibrohimxo'jayevni taklif etamiz marhamat a hozir bir lavhani tomosha qildik ikki ming o'n to'qqizinchi yildan beri qarzdorlik bor lekin nima uchun chora ko'rilmaydi bunday insonlarga iste'molchilar bilan bog'lanish imkoni bo'lmaganligi sababli uchrashishi ularni hujjatlarini olish sabab imkon bo'lmaganligi sababli ichimlik suvidan uzishni imkoni bo'lmaydi ba'zi hollarda endi ichimlik suvi dolzarb muammo aholiga birinchi kerakli ehtiyojini qondirish uchun ichimlik bo'lgani uchun bir <laughs> xil vaqtlarda aholiga qarab uzilmaydi uzolmaymiz uzolmaymiz biz muntazam ravishda nazorat tadbirlarini o'tkazib boramiz <laughs> bu holatlar <laughs> bo'yicha muntazam ravishda tushuntirish olib boriladi <laughs> besh qo'l barobar <laughs> demaganda bir xillar to'lamayapti iste'molchilar toshkent shahrida aynan ichimlik suvidan qarzdorlik masalasini reydlar o'tkazdik ommaviy axborot vositalari vakillari jurnalistlar blogerlar bilan shunday holat bo'lyaptiki shunaqangi to'polon uni ismini aytyapti buning ismini aytyapti yuqori yuqori tashkilotlardagi rahbarlarning lekin iste'mol qildimi to'lab qo'ysin suvni pulini davlat tashkilotlariga ham e'tibor qaratishni istardik davlat tashkilotlarida ellik besh milliard so'm qarzdorlik bor birgina toshkent shahrida ikki yuz milliard jami shahar bo'yicha ellik besh milliardi davlat tashkilotlarini qarz mana shunday katta katta qarzdor bo'lgan uylar a misol uchun inspektorlar kelyapti lekin o'sha yerda mansabdor shaxslar yashaydi va ular bittagina qo'ng'iroq orqali nafaqat suvni to'g'rimi boshqa oldin bu hisoblagichlar qo'yilishidan avval sizlarda ham shunaqangi muammolar bo'lgan menimcha nazarimda bo'lgan va ular bitta qo'ng'iroq orqali hamma narsani hal qilishga harakat qilishadi yana raqamga agar e'tibor beraylik suv qancha turishini kim biladi mana shu joyda bir litr suvga qancha to'laysizlar mana ko'p xonadonli uyda yoki kim biladi qancha to'lanadi bir litr suvga bir litrga bormi biladiganlar studiyada siz bilasiz endi shu soa yo boshqalar biladimi bilasizlarmi asosan kommunal kommunal xizmatlarga erkaklar pul to'lashadi biladiganlar bormi mana oramizdagi odamlardan so'raymiz qancha to'laysiz bir litr suvga yo'q man shu paytgacha bilgan emasman bir litrga qancha to'layman ko'pchiligimiz bilmaymiz bir litrga qancha to'lashimizni agar toshkent shahri misolida olib qaraydigan bo'lsak toshkent shahrida bir litri qirq tiyin birinchi may holatiga ichimlik suvi oqava suv xizmatlarida iste'molchilarimiz tomonidan bir milliard trilliondan oshiq debitor qarzdorliklar mavjud shuning asosiy qismi to'qqiz yuz ellik milliardi bu aholi iste'molchilarga to'g'ri kelmoqda albatta bu ko'rsatkichlar bo'yicha eng baland ko'rsatkich ham toshkent shahrida shu ikki yuz milliardga yaqin undan keyin <laughs> toshkent viloyati va andijon viloyatlariga to'g'ri kelmoqda debitor qarzdorlik menda fikr bor edi viloyatlarda masalan qanchadan qancha joylarda suv bilan ta'minlanmaganda ular masalan nima deydi ular pulini to'lashga tayyorda nuga ham kommunal to'lovlarni tashqari o'sha kran chiqarish uchun masalan suv ta'minlash uchun nima shunaqa qilinmayapti nima deydi o'sha ta'minlanmayapti shunaqa joylarda savolingiz o'rinli masalan bugungi kunda bu kechagi kunduzda respublikani oltmish to'qqiz butun o'ndan yetti foiz aholisi markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlangan ya'ni вodoprovod suvidan suv ichadi oltmish to'qqiz butun o'ndan yetti foiz o'ttiz uh, butun o'ndan uch foizi muqobil variantlari bor ularni moshinada suv yetkazib beriladi yoki uh, boshqa variantlari bor muqobil variantlari bor o'sha suv borib anaqalarga quyiladi haligi uh, plastmassali baklari bor ularni yoki buloqdan suv ichishadi mahalliy dasturlar bor o'sha obod qishloq obod mahalla dasturlari yoki investitsion loyihalarimiz bor o'sha siz aytgan hududlarda ham hududlarda ham bosqichma bosqich ichimlik suvini yetkazib berish bo'yicha hamma loyihalar qilinyapti aynan siz qaysi hudud bo'yichaligini ayting man sizga o'sha hudud bo'yicha hozir qarangda bizada masalan o'zim qishloqdan turaman suvni tashib kelbyi ularga kommunal to'lov muammo emas bir milliondan tashlab masalan to'lov qilamiz shuncha qilamiz de no bo'lmadi bu bir yilda ham masalan qancha qancha yuguryapti u bo'lyapti boshqa ana emas masalan gaz masalasi bo'yicha boradigan bo'lsak hattoki gaz balon ham yetib bormaganda unlarga kim qaraydi masalan shu shuyer gaz balonni ham aytamiz sizni siz siz, siz bitta narsani aytib o'tib man ham sizga o'xshagan fuqaroman chinoz tuman e, g'ayrat qishloq fuqarolar nima mahallasidan bizda ham xuddi shunday suv olib kelib berilardi moshinada lekin yaqinda nima deydi markaziy suv e, ta'minlash sistemasiga hamma xonadonlar ulandi qishloq ulandi sekin sekin ishlar olib borilyapti o'sha hudud gaz ta'minoti qani qayerda turibdi uni ham aytamiz hozirqarang qahongacha o'ha kajon birinchi taiy gaz qachongacha o'sha tabiiy gabilan ta'minlanadi o'sha ayamiz suv bo'yicha aytib li qaysi viloyatda sizniki samarqand viloyatidan samarqandda ham loyihalar amalga oshirilyapti misol uchun hozirgi kunda surxondaryoda amalga oshirilyapti prezident tashabbusi bilan bir million yetti yuz ming aholi yaqin orada misol uchun surxondaryoda markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlanadi ilk marta birinchi marotaba xuddi sizday odamlarni xonadoniga suv kirib boryapti qolaversa o'tgan yili katta bir loyiha amalga oshdi olat qorako'l u joyda ham ikki yuz oltmish mingdan ortiq aholiga ilk bor ichimlik suvi kirib bordi a bu qashqadaryoda amalga oshdi misol uchun dehqonobod loyihasi lekin birdan amalga oshirish uchun mana shunday pullar hammasini vaqtida to'lab qo'yishimiz kerakda hamma narsani baravar olib ketishni imkoni yo'q u bosqichma bosqich loyihalar amalga oshadi o'sha qishloqlarda ariqni suvini boro tinbu ichayotganlar borda ular qachon tiniq suvdauna joylar ko'p hududlarda hop sizni mahallangizda hokim yordamchisi degan odam bor deputat bor o'shalar ishlamasa kim qayerga borishi kerak masalan har kuni hokimni eshigini oldiga o'nta o'n beshta odam borib to'planib turadida o'sha suv muammosi bo'yicha kim uni ko'rib chiqadi o'shalar ko'rib chiqadi yo'q ular ishlamaydi ular nimaga ishlamaydi ishlamaydi masalan uo'zar aytishi bo'yicha qaysidir ta, tadbirkor pul ajratib o'sha ishni qilib berishi kerak ekan kim tadbirkor qilib berishi kerakmi bularni bu noto'g'ri meni eshitganman men o'p bu noto'g'ri o'shani kim tartibga oladi o'sha narsani qarang o'sha mahalliy hokim yordamchilari deputatlarga murojaat qiladi o'sha aholi yigirma yildan buyon o'ttiz yildan buyon suv ichmayapmiz suvimizni sifati talabga javob bermaydi deydi ular o'rganib chiqib tegishliligi bo'yicha dastur tuzadida uni quyi palataga olib kiradi bu masalani keyin yuqoriga olib chiqishadi to oliy majlis qonunchilik palatasiga qadar keladi dasturga kiritilganidan keyin quruvchi tashkilot uni tenderda halol yutib oladi o'sha yutib olgandan keyin sizga qurib beradi qurib bergandan keyin ichimlik suvni yetkazish o'z suv ta'minot tashkilotini zimmasida raqamli texnologiyalar asrida suyultirilgan gaz ham transformatsiya jarayonlari amalga oshirildi ya'ni raqamlashtirildi jarayon bunda barcha iste'molchilarga jamiyatimiz tomonidan qo'limdagi id kartalar yetkazib berildi bepul ravishda hamda ularning foydalanishida bo'lgan to'rt million yetti yuzdan ziyod maishiy gaz balonlarga maxsus barkodli stikerlar yopishtirildi bu avvalambor har bir iste'molchini 'shu ist, identifikatsiya qilish uchun hamda maishiy gaz balonlarini ham e, identifikatsiya qilish uchun qilindi 'sha suyultirilgan gaz hajmlari o'z egasiga yetib boryaptimi yo'qmi hozirgi daqiqalarda qancha gaz qaysi hududlarda nechta xodimimiz tomonidan yetkazib berilayotganligi va qaysi iste'molchi qaysi gaz balonni onlayn ravishda nazorat qilinadi ma'lumot uchun aytib o'taman hozir bir kilogram suyultirilgan gaz narxi bir ming bir yuz yigirma so'm bu ham xuddi shu suvga o'xshab juda bir arzon hisoblanadi uni biz yigirma kilogramli maishiy gaz balon yetkazib beramiz bir gaz balonimiz yigirma ikki ming to'rt yuz so'm turadi bu to'rt besh kishi yashaydigan bir xonadonga bir oylik e, me'yor deb hisoblangan yashash sharoitimizdan kelib chiqib qarasak bir oyda yigirma ikki ming to'rt yuz so'm manimcha nonni ham bu summadan ko'proqqa yesak kerak lekin bu gaz bilan ham ovqat pishiramiz choy qaynatamiz o'zimizani ehtiyojlarimizni qondiramizda shundan kelib chiqib iste'molchilardan iltimos qilamiz joylarda haliham bo'lsa targ'ibotlarni olib boramiz shu maishiy gaz balonlarga ichidagi gaziga shu id kartalar orqali to'lovlarni amalga oshirishsin rahmat kattakon davom etamiz mani ham bitta savolim bor edi qarang hozir lavhada ko'rdikda oddiy xalqqa oldiga boramizda agar qarzi bir million qarzi bo'lsa boriladida televizor xoladilnik mib xodimlari bilan borib urishib bo'lsa ham olib chiqib ketiladi lavhada ko'rdik boy xonadonlarga boryapmiz 3 million 5 milliongacha qarzi bor televideniya borguncha uni ola ololmasiarmi qarzi? to'g'ri savol berilyapti nazarimda ko'rdigiz mana ko'rdiz bu uyda onaxon turuvdilar kamera bilan borganingizda onaxonni mazasi qochdi ko'p joylarda uyni egasi bo'lmay qolyapti aka oddiy xalq uyida ham odam bo'lmasa ishinglarni taqilatib Qarang, gazni aka gazni o'chirib ketishadi bularda nima o'chirib ketisholmaydi aka u pul qalq bu yerda mani yaxshilab eshting, men biza boryapmiz <imaz> mipdavrida ham borganmiz bu narsada biza borgan davrda o'sha xonadonda do'stup yo'q yoki kimdir ijarachi ochmayapti или qari onaxon rahmat kattakon rahmat davom etamiz tosh issiq quvvati davlat unitar korxonasi issiqlik sotish boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari hamza nazarov ham studiyamizga tashrif buyurganlar marhamat ularni kutib olamiz hamza aka xush ko'rdik <laughs> keling aniq savollarga o'tadigan bo'lsak iste'molchi sifatida mani bir <laughs> savol doim qiynaydida misol uchun bu haqida yona <laughs> atrofimdagi odamlardan ham ayniqsa to'qqiz qavatli uylarda istiqomat qiladigan insonlardan judayam ko'p eshitganman misol uchun deylik issiq suvni yoqadigan bo'lsak judayam ko'p daqiqa biz sovuq suv tushadi ya'ni kranlardan anchagacha to suv isigunga qadar bir <laughs> bemalol aytaman o'n besh yigirma daqiqadan so'ng suv isiydi buning sababi nima menimcha juda ham ko'pchilikda mana shu savol tug'ilayotgan bo'lishi kerak toshsuv quvvati tizimida shu belgilangan tarifda isitish tizimi berilgan payt ya'ni qishki mavsumda tizimda suv to'liq aylanadi bu bu holat kuzatilishi kam kuzatilmaydi deyarli issiqlik tizimi mavsumi tugagan paytda bu holat kuzatilishi mumkin endi tizimda deylik mana tizimlar eski qurli eski uyni ichidagi tizimi biz shu uh, podvaldagi uzelgagacha kerakli davleniya bilan kerakli bosim bilan kerakli gradus yetkazib berganimiz bilan lekin tizim yaxshi bo'lmasa xuddi siz aytgan holatlar ko'p kuzatiladi bu bizda ham uh, bu borada juda ko'p murojaatlar bor juda ko'p norozilchiliklar bor lekin bu nima deydi bitta bizani tashkilotimizni vazifasi emas Vazifas agar shu xususiy uy joy mulkdorlari shirkati ham agar kelishgan holda o'z vazifasini yoki endi ularga ham vazifasini bajarmayapti deyish balki noto'g'ridir balki qanaqadir mablag' yetishmas yana bir yuqorida aytib o'tilgandey yo'q to'g'ri shuqarzdorlikshu сaybi tsж uni qilib berish kerak ular qilmaydi pul sarflagisi kelmaydi agar tizim qonli ishlasa biz yetkazib beradigan bosim va harorat butun shu to'qqizinchi etajdan tortib to'qqizinchi qavatdan tortib birinchi qavatgacha to'laqonli issiqlik bilan ta'minlanishi mumkin bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlar orqali ko'plab video va foto murojaatlarni ko'rishga odatlanib qolyapmiz albatta ammo ayrim murojaatlarni ko'rib kishinig ensasi qotadi nima emish ko'cha burilishida ikki chelak axlat to'kilgan mas'ullar qayerga qarayapti buni qachon bartaraf etishadi degan gaplar bo'lyapti murojaat qilish huquqimiz bor albatta har bir inson bugungi kunda ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarga chiqib mana shunday gaplarni xohlaganicha aytyapti lekin bir narsani unutmasligimiz kerak ushbu axlatni bartaraf etish uchun nafaqat mutasaddi xodimlar balki fuqarolarni o'zi ham aslida birinchi o'rinda mana shu narsaga ge, javobgar aslida toshkent shahar mastran korxonasi toshkent shahari yetmish ikki foiziga xizmat ko'rsatadi yigirma sakkiz foizi alternativ korxonalar muqobil korxonalar hisoblanadi biza o'n to'rtinchi yilda shartnoma qilganmiz osiyo taraqqiyot bankidan o'n yettinchi yilda oltmish to'qqiz millionlik kredit oldik kredit olib uch yuz o'ttizta yangi texnika olganmiz eng zamonaviy yevro to'rt deydi shuni olganmiz va o'n sakkiz yarim mingta yangi qutilar olganmiz buni aholiga korxona tashkilotlarga hammasiga tarqatganmiz talab bo'yicha e, dasturlar bo'yicha hammasi qilinyapti xudoga shukur hech qanaqa muammo yo'q lekin bizani katta muammomiz bor xalqda birinchi muammomiz biza xo'jalik hisobidagi korxonamiz hozirgi debitor qarzdorligimiz bizani yigirma milliardga yetib qoldi aholini to'lovi endi to'lov deganda bu bizada endi billing sistema qilingan u qilingan biza to'lovlarga hamma shart sharoit elektronniy hamma narsa qilib qo'yganbiz lekin xalq to'lamayapti endi masalan suvda elektrda cih bor uzib qo'yadi suvni o'zdirib qo'yadi a bizani hech qanaqa richagimiz yo'q lekin prezidentimizni qirq to'qqiz yigirma beshinchi qarorlarida elektr energiyasiga shu maxsus rans boylash to'g'risida xabaringlar bo'lsa kerak qi to'qqiz yigirma besh bo'yicha qilingan mana bular bilan biza hozir ish olib borishimiz kerak agar bizaga chiqindiga pulini to'lamasa elektr energiyasini uzishga bularga kafolat beriladi undan tashqari <laughs> bir biriga bog'liq qilish kerak deb keyin undan tashqari mana ekologik madaniyat to'g'risida gapiryapmiz mana hozir o'z savolnir berdingiz mantiqsiz bunaqa savollar juda yam ko'p qurilish chiqindilari bo'yicha qurilish chiqindilari uchun maxsus moshinalarimiz bor hammasini yani nomerlari bor saytlarimizga kirsa saytlarimizda bor nomer agar moshinani anaqa qilishsa biza yuboramiz olib ketadi bular alohida utilizatsiya qilinadi mana mahallaga moshina kiryaptida ellik foiz mahallada to'laganda ellik foiz to'lamagan biza yarmini olib ketib yarmini olib keta olmaymiz emas u hammasiga xizmat ko'rsatishimiz kerak aholidan so'rab qolamiz to'lovlarni o'z vaqtida to'lash biz yo'llarimizni yomonligi maktab va bog'chalar yetishmasligi yoki qaysidir chekka hududda ichimlik suvi gaz elektr energiya ta'minoti yaxshi emasligi yoki ya umuman yo'qligidan shikoyat qilamiz ammo shuni ham unutmasligimiz lozimki ana shu talablarimiz amalga oshirilishi uchun katta mablag' talab etiladi va bugun biz mana shu haqda judayam ko'p gapirdik shunday ekan iste'mol madaniyatiga birgalikda hammamiz amal qilaylik azizlar bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz mana shular edi yana uchrashamiz salomat bo'ling